Syurprizdagi vafli chiqargan odamsiz? Ha, vafli chiqaraman man. Rostdan ham vaflidan pul chiqadimi? Ha, ko'rmayapsanmi? Ko'ryapman. Sizchi, siz ko'ryapsizmi? Ha, ko'raman, aka. Aytmoqchisiz bor ekan, bildirmaysizmi? Menga obuna bo'lganiga vafli beraman, bilasan? Hozir obuna bo'ldingmi? Yangi akkaunt ochildi shu. Obuna bo'lganing uchun senga vafli, ikkita. Bilasan bu vaflini? Mana bu senga. Bo'pti. Do'nnoziki o'ynaylik. Kim yutsa, o'shani aylantirib kelaman. Давай. Bo'ldi, o'tir. O'tir. Yur, aylantirib kelaman. Sani keyingi safar. Bo'ptimi? Ketib qolmang, kutib turgin. Qalay? Yaxshi. Och qani, vaflining ichida nima chiqar ekan? Yoqadimi vafli? Yo'q, ko'p. Qani, ko'p olasanmi? Qani, yeb ko'rchi keyin. Mana hozir ko'chada biza ishimiz bor edi. 5000 chiqdi. Ikkita yigitlarni ko'rib qoldim, ya'ni 5000 chiqdi. Qani, yeb ko'rchi vaflini. Qalay? Zo'rmi? Mashina yoqdimi? Mana shu mashinani yutib olishing mumkin, bilasan, vaflilardan. Yo'q, yo'q. Ha, vaflilardan shu mashinani yutib olishing mumkin. Qanaqa? Ichidan chiqadi. Shumi? Hı? Hı?